Hujjatlaringizda kamchilik bor ekan. To'g'rilab keyin kelasiz. Bu mening otam. Otam har safar soliq idorasidan charchab qaytardi. Ba'zan bitta hujjat yetishmasdi, ba'zan esa navbat tugamasdi. Bu esa men. Mana, hujjatlarim hammasi tayyor, lekin kechadan bir navbat kutaman. Ketdikmi? Kechir bolam, yana kutishga to'g'ri keladi. Ertaga o'zim kelaman. Qani ketdik. O'shanda men hech narsani tushunmaganman. Lekin otamning ko'zidagi charchoqni ko'rganman. Charchamadingizmi? Soliqda ishlaringiz bitdimi? Bitmadi. Do'konimiz uchun hisobot topshirishga borgandim. Bir dona hujjat yetishmabdi. Endi yana boraman. Yana kuni bilan navbatda turasizmi? Bolamiz ham charchab ketgandir. Shu kuni ichimda bir orzu tug'ilgan edi. Katta bo'lsam, odamlarni ovora qilmaydigan soliqchi bo'laman. Men o'qidim, izlandim, yurt bilan birga soliq tizimi ham o'zgardi. Yillar o'tdi. Qog'ozlar o'rnini elektron hujjatlar egallay boshladi. Pochta qutisi o'rnini raqamli xizmatlar. Bu o'zgarishlar ortida esa inson manfaati turar edi. Men ulg'aydim, orzularim esa maqsadga aylandi. Soliq sohasini tanladim, chunki bu kasb men uchun shunchaki ish emas edi. Bu bolaligimdagi va'dam edi. Bugun men soliq qo'mitasida ishlayman. Har kuni kimningdir vaqtini tejash, ishini yengillashtirish uchun xizmat qilaman. Bir necha daqiqada bajariladigan xizmat ortida yillar davom etgan islohotlar turibdi. Bugungi soliq tizimi bu zamonaviy texnologiyalar, raqamli xizmatlar va shaffof boshqaruvdir. 95-farmon esa bu islohotlarni yangi bosqichga olib chiqmoqda. Halol soliq to'lovchilar uchun yanada qulay va adolatli muhit yaratilmoqda. Men ana shu o'zgarishlarning bir qismi ekanligimdan faxrlanaman. Bu o'zgarishlar o'z-o'zidan paydo bo'lmadi. Ularning zamirida Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning inson manfaati, ochiqlik va adolat tamoyillariga asoslangan islohotlari, soliq tizimini zamonaviy va xalqqa xizmat qiladigan tizimga aylantirishga qaratilgan alohida e'tibori va sa'y-harakatlari mujassam. Bugun biz ko'rayotgan har bir raqamli qulaylik ortida ana shu ulkan islohotlar va yuksak siyosiy iroda turibdi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, Yaxshi dada? keldingmi bolam? Rahmat. Soliqda nima yangiliklar? Dada, yangiliklar ko'p. 95-farmon sababli soliq tizimining shaffofligi va adolatliligi kuchaydi. Soliq to'lovchilar uchun qulaylik muhiti yaratildi. Endi buning uchun navbat kutishi ham keragi yo'q. Endi hammasi elektron. Voy, baraka topsin. Hujjatlaringizda kamchilik bor ekan. To'g'rilab keyin kelasiz. Biz kutgan o'zgarishlar kelibdi-da. Soliqchi, Dadasi chon. sizlar jazo etuvchi emas, ko'makchi, o'rgatuvchi, o'qituvchi. 35 yil avval boshlangan yo'l bugun yangi bosqichga chiqdi. Men bunga guvohman. Men bu tizimning bir bo'lagiman. Va ishonamanki, xalq ishonchi bilan rivojlanayotgan soliq tizimi yangi O'zbekiston taraqqiyotiga xizmat qilishda davom etadi.